Düğünmesinden bir tane sana iltimos kılaman. Bir tane sana. Men sizge bir alan hakkında yapıp veremem. Bu alan ne hakkında biz ümit yok etkenmiz. Lekin imkanı var kaytarış alanını. Yani şu alanı tasavvur kılıp bir kirip göreyim. Hurmatlı bir tuğandar. Hurmatlı aziz brodarlar. Kani de eğer biz hayatımızda gıybetin haramlığını amalga aşırıp tatbik kılsak. Toxtang. Alloh azza va jalla Qur'onda aytiki, "Va la yaghtab ba'dukum ba'da", biringiz biringizni g'ibat qilmasin. Tasavvur qiling, har birtamiz uyda, oilada, ishxonada, ko'chada, do'konda g'ibatni harom deb bilamiz. Ana shu g'ibatni haromligini bu islomning to'g'ri yo'li deb qabul qilamiz va amaliy hayotimizda buni tatbiq qilamiz, amalga oshiramiz. Hech birimiz g'ibat qilmaymiz, tasavvur qiling. Ishchi ishga borganda özünün kollegasını yomonlamaydi. Tasavvur qiling, siz oilangizda o'tirganingizda oila a'zolari boshqasini yomonlab g'ibat qilmaydi. Tasavvur qiling, qaynona özünün farzandini, xotinini, ya'ni kelinini g'ibat qilmaydi, yomonlamaydi. Tasavvur qiling, kelin onasini uyiga borganda, opasini uyiga borganda, dugonasini, qo'shnisi uyiga chiqib, qaynonasini g'ibat qilib, qaynonasini yomonlamaydi. Tasavvur qiling, har birtamiz amma xolalarimizni, amaki tog'alarimizni yomonlamaymiz, g'ibat qilmaymiz. Tasavvur qiling, biz unga go'zal axloqlarni o'rgatgan farzandimiz ko'chada eshitgan, ko'rgan narsasini kelib otasiga yetkazmaydi. Chunki u g'ibatni harom deb tarbiya ko'rgan. Tasavvur qiling, biz ana shu islomiy axloqlarning bittasini amalga oshirsak, g'ibatni haromligini. Alloh azza va jalla Qur'onda Hujurat surasida va la yaghtab ba'dukum ba'da, biringiz biringizni g'ibat qilmasin. G'ibat qilishlik harom dedi. Kunlardan bir kun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalardan so'radi. Atadruna manil muflis? Bankrot bo'lgan. Tot, который остался без гроша. Bir tiyinsiz qolgan odam bilasizlarmi dedi. Ya'ni muflisni bilasizlarmi dedi. Sahobalar al-muflisu fina ma la dirhama lahu wala mata'. Muflis bizning nazimizda, biz oramizda, bizi paniyatamizda, bizi tushunchamizda tiyin yo'q, mol dunyosi yo'q va hech narsasi yo'q odam dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, innal muflisa min ummati, innal muflisa min ummati ya'ti yawman qiyamati bi salatin va siyamin va zakah. Haqiqiy muflis, haqiqiy bankrot bo'lgan odam meni ummatimdagi shunaqa odamki, qiyomatga boradi. Qiyomatga borgan quruq bormaydi. Namozlar bilan, rozalar bilan, zakotlar bilan boradi. Ulkan ulkan ajrlar bilan boradi. Va ya'ti qod kelganda vaqat shatama hada, vaqata hada, va sabba hada, va akala mal hada, va daraba hada. Kelganda ham u faqat namoz emas, balki uni so'kib kelgan, uni haqorat qilib kelgan, uni tuhmat qilib kelgan, uni ayiblab kelgan, uni urib kelgan, uni mol dunyosini yeb o'g'irlab kelgan. Natija nima bo'ladi yo Rasululloh? Fayu'ta hada min hasanati va hada min hasanati. Ana shunda ana shu patirpevchilar keladi. Undan kalta yeganlar, g'ibat qilinganlar, so'kish eshganlar, uni savoblarini, namozlarini, ajrlarini hammasini tortib oladi deydi. Qolmaydi ish narsasi. So'ngra yana boshqalar keladi norozilar. Ular nima qiladi deganda, savob yo'q deganda, bizning gunohlarimiz bor deb gunohlarni yuklaydi unga. So'ngra nima deydi? Thumma turiha finnar. So'ngra jahannamga tashlanadi. Imom Muslim rivoyat qilgan hadis Abu Hurayradan. Tasavvur qiling, biz ana shu oyatni eshitib, ana shu hadisga amal qilsak, qanaqa darajada hayotimizda tinchlik paydo bo'ladi, xotirjamlik paydo bo'ladi. Endi men bilan ikkinchi nuqtaga o'ting.